Xotin, bugun uyga borolmayman, yomg'ir tagida qolib ketdim. Adasi, jala quyib yubordimi? Ha, jala quyib yubordi. O'zingni ehtiyot qil, bolalarga yaxshi qara. Maylimi? O'zim telefon qilaman senga ertaga. Bo'ptimi? Bo'pti, bo'pti, mayli, xo'p. Bo'pti. Xo'p, o'zingni ehtiyot qil. Qalay, o'xshadimi? O'xshadi. O'tiring, seni galing. Men navbatmi? Ha. Ayasi, mendan xavotir olmanglar. Men yomg'irda qolib ketdim jalada. 1 metr ham yurib bo'lmayapti, ayasi. Bugun borolmayman uyga. Tushunmadim. Yomg'irmi, qormi? A, yomg'ir, mana ko'rsataman, ayasi, hamma joy yomg'ir, kuz bu. G'alati-yu. Nimasi g'alat? Nimasi g'alat, ayasi? Nimasi g'alat? Gapirchi. Tez ko'rsatingchi. Ayasi, ishonmagan xarakteringni yomon ko'raman sen, xoramini. Mana yomg'ir yog'yapti, hamma joy yomg'ir. 1 metr ham yurib bo'lmaydi. Voy, ayasi, bu qara tabiat qonuni. Qizil qor yog'ardimi? O'zim ham birinchi marta ko'rishim, ayasi. Chataqsan-da, chataqsan. Ayasi, ey. Jon ayasi. O'rtoq, 5 minutda kassaga tiqqani. Yo, ketamiz, bo'ldi. Nimaga, yuvmaymizmi? Meni hayotimni enasiniga tiqding-da. Mana ayasi, suv sep desam, yomg'irga o'xshaydi desam, qorga o'xshatib, pena sevib yuribsan. Cho'qqi soqani shustiga ko'zing o'ynamarga qorami, sen hamma yoqni bo'xlashtirasan o'zi. Mana hozir, mana gaplashinglar o'zlaring. Mana ayasi, biz toqqa ketayotgandik. Uni katta qilib Chilonzor dedik, chichib qo'ydi ayasi. Biz maza qilgan, dam olgan ketayotgandik, qoramini chiqardi. Bemalol. Endi mashinamga minasan, uyimga borib ko'zlarimni yuklaymiz. Men ajrashaman, o'zing gaplashaman. Mana ayasi.